Oyjon, faqat o'lmang. Oyim qanni? Oyim qanni? Nima bo'ldi ularga qanni? Baqirmasangchi, bu bozor emas, kasalxona. Pristup bu mazalar qochibdi. Tirikmilar onam? Vahima qilmagin, soppa sog'lar, yotibdilar. Qaysi palatadalar? Men ularni ko'rishim kerak. Shoshilma. Yana bir gap bor. Nima gap? Cho'zmay gapiravering. Sanga qanaqa aytishni bilmayapman. Aka, qanaqa bo'lsa aytavering, cho'zmang, iltimos. Qisqasi, yoshlari va ahvollarini hisob Aka, iltimos, cho'zmasdan tezroq gapiring. Oyim yaxshimini? Yaxshilar. Yaxshilar, lekin unchalik emas. Unchalik emas. O'zingiz operatsiyadan keyin yaxshi bo'ladi degandingiz-u. Bilaman. Bilaman, shunaqa deganman. Lekin Allohning irodasi. Operatsiya yordam bermadi. Yordam bermadi. Siz o'ylab gapiryapsizmi, aka? Siz yordam beradi degandingiz-u. Man operatsiya o'z vaqtida qilinsa yordam beradi deganman. Lekin men pul yig'ishga harakat qilib qolib ketdim, aka. Ancha qolib ketding, uka. Vaqt o'tib ketdi. Operatsiyani 2 hafta oldin qilganimizda imkoniyat bor edi. To'g'ri aytasiz. Mani onam endi o'lib qoladilar. Men hech yaxshi bola bo'lolmayman. Uka, o'zingni qo'lga ol. To'g'ri, men ham qizishib ketdim, kechir. Sanda ko'pchilikka nasib qilmagan imkoniyat bor. Onang bilan xayrlashib qolishing mumkin. Orzulari bormidi onangni? Siz orzungiz qanaqa, onajon? Man orzuyimmi, bolam? Hech narsa orzu qilmayman. Boriga shukur qilaman. Hamma narsam bor. Ну, baribir orzungiz bordir, ona. Ka'bani ko'rsam, Madinaga borsam deyman. Onajon, men boyib ketib, o'zim sizni olib boraman. O'shani amalga oshirishing kerak imkoni bo'lsa. Onajon, siz nima qilaman? Iltimos, meni tashlab ketmang. Men siz orzungizni amalga oshiraman. Bugunoq. Doktorlar sizga ruxsat berishi bilan sizni shundoq umraga jo'nataveraman. Oyi, nima bo'lishidan qat'iy nazar, sizni orzungizni amalga oshiraman.